Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Biz Karkidon qishlog'iga keldik. Bugun telefon sohasi bo'yicha savol beramiz. Savolimizga javob berganlarga sovg'alarimiz bor. Eng katta sovg'amiz 13 telefonimiz. 9-sovg'a siz bo'lishimiz uchun savollarimizga tayyorlanib turing. Birinchi kunimiz Karkidondan boshlaymiz. Qolgan qishloqlar tayyorlanib turing. Salomatmisiz? Charchamayapsizlar? Mazingiz yaxshimi? 200 noferitga a'zo bo'lganmisizlar, yo'qmi? Instagramda a'zo bo'lganmiz. Bo'lgansiz, yo'qsam tayyormisizlar? Qo'qon xonligi Shayboniyxon qaysi rusumdagi telefon apparatini ishlatgan? 3 ta varianti bor. A Siemens, B esa LG, C esa Motorola. Motorolani to'ylari tayyorli hisobini hozir itdan so'raymiz. 200 noferitga a'zo bo'lganmiz. To'g'rimi? So'rang. 200 noferitga a'zo bo'lganmisiz? Assalomu alaykum aka. Salomatmisiz? Charchamayapsizmi? Rahmat, o'zingiz. Savolimiz bor. Agar topsangiz sovg'amiz bor. Bo'ldi aka. Qo'qon xonligi Shayboniyxon qaysi uyali aloqani ishlatgan? Birinchisi Motorola, ikkinchisi Siemens, uchinchisi LG. Payt telefon bo'lmagan-ku. Bo'lmaganmi? Akamiz savol ikkinchisiga javob topdilar. Arzimaganmiz ham kichkina sovg'amiz bor. Aka, salomatmi? Chusnoflet haqida nima deysiz aka? Instagram kanaliga Karkidonliklar uchun nima deysiz? Chusnoflet zo'r, borib turamiz. Boshinglarni tavsiya qilamiz. Ishinglarga omad, charchamaylar. Rahmat, salomat bo'ling. Savolimiz bor Chusnofletdan. Xo'p, Samsung S10 nechinchi yil chiqqan? S10 2018-2017da bo'lsa kerak. 18 chiqmagan, 2009-yilda. Tabriklar. Buning gapi yo'q, omadinglarni yaxshi. O'quvchilarimiz darsdan chiqib kelishyapti. Bormi aylam kelib? 200 noferitga a'zo bo'lganmisizlar? Albatta, bo'lamiz doim. Xo'p, savol. iPhone XS Max nechanchi ishlab chiqarilgan? 8 yil bo'ldi kerak, yo 6. Ayni yili kerak. 9 yo 8 yil bo'ldi. O'yinimizni g'olib bo'la olmadingiz, yutqazdingiz. Kanalimizga a'zo bo'ling. Keyingi boradigan joyimiz qayer bo'lsin, kommentlarda yozib qoldiring. Like, podpisatsiya esdan chiqmasin. Hayat bu komediya, kim uchun tragediya?